Nima bo'ldi? Aran yuklar keldimi? Satir aka hozir gaplashdi. Ha, yaxshi, yaxshi. Alo. Qalaysan? Извините. Садыр ака вас спрашивает какой-то парень, говорит, что он младший брат вашего близкого друга, Сардора. Впускать? Сарвар, я сейчас сам выйду. Хорошо, извините. Сбе на ара кунгура кулиш керей. Кютар, кайт. Проходите, пожалуйста. Спасибо. Ассаламу алейкум. Кайт, сенге. Кайт. Assalomu alaykum Sadir aka. Ke Sarvar. Qalaysan? Qana, o'tirchi. Ilohomin. Alloh akbar. Alloh akbar. Xo'sh. Yaxshimisan Sarvar? Yaxshiman. Ha. Qanday shamol uchirdi? Nimadan ham boshlashni bilmayman. Boshdan gapir. Biroq aynan bordi. Ozgina qimor o'ynab qoldi. Shu sabab bo'lib, 1-2 davraga qo'shildim. Borganimga yaxshigina pul berdi. Unga qiziqib, men ham o'ynashni boshladim. Bir kuni katta o'yin bo'ldi. Sarvar kecha hech balodir qitlamadi-da? Qitlamaydi-da. Nimani qitlaydi? Ola bechorani shuncha bo'yniga qarz ilib qo'ydik. Tulalarmiki? Uzadi. Uzadi. Uzmasa boshqa ishlar ham bor. Sarvarni ketib yuborgan singlisi bor ekan deb eshitdim. Rostmi? Ha? Nima deysan? Sarvarni to'q. Qarsini evaziga singlingni berasan deyishdi. Shunaqa dedimmi? Nima qilay, Sadir aka? Aka, iltimos. Axir... Gurzoda sizga singilday bo'lib qolgan-ku, aka. Akam kelsa nima deyman? Sen boraver. Bu yog'ini menga qo'yib ber. Sadir aka... Nomonsiz gapingiz oladi. Bor uyingga. Rahmat. Rahmat Sadir aka. No more.
Numan. Hesap kitap payet geldi. Uçun muhalış vakti geldi. Jobor aka. Kelganingizga shuna qangi xursand bo'ldim. Hattoki bir og'iz qo'ng'irog'im uchun keldingiz. Rahmat, rahmat aka. Yo'q, faqat siz uchun ichamiz. Yo'q. Ikkalamiz uchun ichamiz. Xo'p. Nima gapi kelyapti? Nima bo'ldi? Nega bezovtalanyapsiz? Yo'q bor aka. Telefon yo'q uchun. Qayerga qo'ng'iroq qilyapsiz? Bo'ldi. Kechirmaysiz. Meni? Oy, voy. Meni sizga alohida sovg'am bor. Nima ekan jonidan? Qanaqa sovg'a? U sovg'am sizga albatta yoqadi. Voy. Rostdan. Uni agar rost gapiraman. O'ynaymizmi? O'ynaymiz. Keling, bitta o'ynaylik. Qani. Voy, yomon ketyapsiz. Shahzoda opa. Nimaga? Sog'ingiz keldi. Hozir. Yo'q, sog'am keldi. Eshitdingizmi? Sovg'a ketdi. Eshitdingizmi? Chakar emassan. Hozir. Normal. Shunday jonallardan qo'rqib ketding, normal. Xo'sh, qalay? Voy, jon bor aka. Voy, jon bor aka. Rahmat. Tarkir. Voy. Gelat u. Zor. Menga yoqdi. Sadira kandan salom. Qolding, yetim. Chekasan. Sigareta chekasan. Mayli, ola qol. Qo'ling kalta bo'lib qoldim. Sening qo'ling kalta. Sening gapingga sotib ketdim. Chek qol, yetimcha, chekma, chek. Ey, Sadiraga kel. Saningki emas. Что собирать? Замочить его? Не спишь. Мне есть что ему сказать. Я не могу. Я не могу. Я не могу. Я не могу. Я не могу.
Men senlerge nemet geldim. Lan onu. Kurumlu olmalısın ki. Bilesen mi? Ne var ki? Akan orkastan. Dış çocuk geçirip soruyor ki. İdris? Да. Сейчас, сейчас. Ana eski maşinada, domuanda bulup durdu. Tağın sasıp etmesin. Tez de dağfırları. Evet, bir reç. Ponyo. Uzumuz eski cahaya. Assalamu aleyküm Sardar aka. Mana, sizni ilk xatingizni ham oldim. Sizni harbiy xizmatga kuzatganimga atigi bir hafta bo'ldi-yu. Lekin mening yuragim sizni o'shayotgan bir haftadayoq juda-juda sog'inib ketdi. Bilasizmi, Sardar aka? Bu kunlar men uchun xuddi abadiyatdek kechmoqda. Sizsiz bizning uchrashuv joylarimiz ham huvillab qoldi. Men har kuni bu joylardan xabar olib turibman-u, lekin baribir sizning o'rningiz boshqa ekan. Har safar kelganimda bu joylar mendan Sardar akam qayerdalar degandek tuyuladi. Bilmadim. Qanday qilib men bu 2 yillik ayriliqni yenga olaman ekan. Sizni harbiy kiyimda kelishingizni har kuni intizorlik bilan kutyapman. Har on, har soniya qalbim sizni sog'inib, sizni deb yashayapti. Endi mendan so'rasangiz, biz onam ikkovimiz siz haqingizda juda ko'p gapiramiz. Sizni eslaymiz. Onam esa har kuni sizning haqingizga duo qilgani qilgan. Oh.
Hoş, bu halat yine ben deyiz, ortak satlarım. Hayır ama ortak bir balkonum. Bir oyun içi de şu gülden altı tüylük topul diye. Hayır ama. Ne kendi cinayetçiler öz cinayetini şükür geçiriş yaptı. Bilasın orada satarım. Bundan bir yıl evvel Sadır İlhan'ın herkesini öldürüşüp bana şükür yolu akırışken. Sadır bu işini normal kılken de bilen. Hot kim? Kızı. Demek Sadır bilen normal arasında hemşire ciddiyemeşliği oluyor. Hoş. Sadır ne kıladın? Romanı öldürüp cesedini deryaya taşıdık. Ve ondan üç alın. Şimdi bir yakın içtik. Bu işte Sadır'ın kolu var yakışıyor. Sadır'a sekin kalmak taşlar görüş gerek. Bana. Rahmet. Hop dinç bolin. Hop. Assalamu aleyküm. Yakışır mısınız? Yakışırız kar. Kar bey. Sadır bey. Kana oturayım. Kana ilah amin. Allahu ekber. Hoş. Biz ne bakalım? Esi öyle yıkıp koyuyoruz ki. Dar yoksa çakırtırıp siz. Ortak bırakır ol. Ne mi? Bizi de oramızda fakat ayıp var insanlar geledim. Ben düşünce ki. Ettik koyduk da. Ortak bırakırlar. Bir gün can hava açılıp getirdin mi? Gel bize can var. Allah'ın her bir günü ganimet. Fakat ondan unumlu faydalanabiliş gerek. Şun değmez mi? Ortak bırakırlar. Şimdi siz de insanlar daim doğru yaparsınlar. Hop mana. Endi asosiy maqsadga o'tsak. Siz Nomon qizimni taniysizmi? Kim muhlat? Shunda tofiqqa sen tofiq kelding. Osmonga uchsang oyog'ingdan, yerga kirsang quloqingdan tutirib kelaman. Hasan! Labber. Chaqirdingizmi shep? Mana bu akani kuzatib qo'y. Qani yuringchi, bratan. Kelim kelim boy kelim. Yaşımız. Kani kani. Tülelikçi. Yaşım oraya gün Sadır boy. Karışımız. Kani bir yakut değil. Hayır biz gibi yaram boy. Kani kani. Kani. Amin. Amatımızı versin. Allah'a kibar. Hoş hizmet. Ne oman eke? Bir iltimas bilen ki kendim. Hoş kandı hizmet. Ortada. Sininni bir kechaga bersang, qarzingdan qutulasan deganmishsiz. Aka, siz bilamizga bunday ishlar to'g'ri kelarmikin? Sizni bunday harom ishga aralashadi deb o'ylamagandim aka. Sadir boy, men sizni ishingizga aralashmayapman. Siz ham meni ishimga aralashmang. Nima qilish kerak bo'lsa, o'zim juda yaxshi bilaman. Sizga bir gapni aytib qo'ying. Siz Jabbor ikkovlaring g'irromlik qilgansiz. Mayli, bugun omad sizlarniki. Ertaga esa bizniki. Ertaga kim bor, kim yo'q, Allohga ayon. Mayli. Omadingizni bersin.
Onam haqida juda ko'p eshitganmiz. Lekin afsus, bunday insonlar bilan ko'rishish bizga nasib qilmagan ekanda. Ayinda biz oddiy bir inson bo'lsak, unday buyuk shaxslar bilan ko'rishish biz insonlarga qayoqdan deysiz? O'rtoq prokuror. Bunchalik pas ketmaydi, Sadirbek. Pas ketmaydi. Sizning kimligingizni juda yaxshi bilamiz. Xo'p, balki siz Nomon bilan nima voqea yuz berganini eshitgandirsiz. Endi tish quloq. Har xil gap-so'zlarni eshitargansiz. Odamlar nimalar deyishmaydi deysiz. Umri qisqa ekan. Peshonasiga shuni yozgan ekan. Ha endi o'tib ketgan bo'lsa, joni jannatda bo'lsa. Nima? Siz meni Nomonning o'limida qo'l bor deb o'ylayapsizmi? O'rtoq prokuror? Yo'q. Aslo unday deb o'ylayotganim yo'q. Men shuni bilmoqchi edim xolos. Siz u insonni taniysiz. Tanimaysiz. Yo'q. Tanimas ekansiz, ketishingiz mumkin. Mayli. Alloh akbar. Ha, Sadirbek. Balki siz Jabborni tanirsiz. Yo'q. Tanimayman. Aman bo'l. Tezlashtirishimiz kerak. Men seni olib ketgani keldim. Bu safar birga ketmasak bo'lmaydi. Nima deysan? Rozimisan? Siz nima desangiz shu safar aka. Men roziman. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, xush kelibsizlar. Ha, shu qizda. Bu restoranimizning traditsiyasi. Xush sog'ing. Sizlarni suratga olib qo'yaman. Qani jilmayingchi? Yaxshi, yaxshi. Kulib rosan. Endi siz ham jilmang. Yaxshi. Rahmat katta. Kevin. Bir nishonlik. Ha, tushamiz. Qani? Yo'q, yo'q, hech kisi yo'q Sardor aka. Mayli, unaqasi ham bo'lsin. Qo'yingni kechir. Bunday qilmoqchi emasdim. Topdiradi. Kechir. Ehtiyotsizligim uchun meni kechir. Hech kisi yo'q Sardor aka. Nima qilsam meni kechirasan? Ha. Xizmatda bir qo'shiq qilganim. Shuni aytib bersam meni kechirasan? Ha, unday bo'lsa kechiraman. Unday bo'lsa eshit. Işte.
Aziz mehmonlar, hozir orangizda men uchun dunyoda eng yagona bo'lgan bir inson o'tiribdi. Baxtimga doim bor bo'lgin. Men seni sevaman. Hozir sizlar uchun shu qizga atab yozilgan qo'shig'imni kuylab bermoqchiman. Rahmat.
o'sha ko'rinishlar. Ha, hali ham o'sha o'sha. Kelganimga mana ro'parasi 2 yil bo'pti. Hali ham o'zgargan emas. Nega homsan? Ha, aytgandek. Senga bir sovg'am bor. Faqat ko'zingni yumib tur, xo'p? Bir, iki, üç. Aç gözünü. Juda ham chiroyli ekan. Rahmat. Qani. Senga atab o'ganadim. Ertaga soat 10 da o'zimizni uchrashuv joyida ko'rishamiz. Meni ham sizga bir sovg'am bor. Faqat ko'zingizni yumib turing, xo'pmi? Xo'p. Keyin ha onayni debdi. Bo'ldi. Jamshid aka ostavil priglasitelniy na svadbu. A где он сам? У него срочные дела, он уехал. Хорошо. To'yga boramiz shekilli, ya bolalar. Boramiz. Ha, aytgandek Sadir aka, hali og'angiz bor-u, Sardor aka. Shu xizmatdan kelibdi, restoranda o'tirganmish, bolalar ko'rishibdi. Sardor ketdimi? Borib kelamiz bo'lmasa. Mashinada yurgiz. Mayli oğlum, ot yürüp koy. Dadajon, akamning kelishiga ham oz qoldi. Ha, qizim. Juda oz qoldi. Ko'rasan, yaqin kunlarda sog'-salomat yetib keladi. O'zi juda ham sog'inib ketdim. Dadajon! Yulsa. Var. Ey, akam keldi. Akang? O'g'lim keldi. Men keldim. O'g'lim. Aka, hoppali. Hay qizim Gulzoda. Aka chiqam. Aka keldi. Dadajon. Keldim, sog'salomatsiz. Salomatsizlar. Kech bilsan, ham kelibdi. Sog'ing yaxshi bo'lsin. Ashajon. Xizmatlar yaxshi o'tadi bo'lsin. Yana qancha to'lqin dursan. Qani, mana yana bir gap. O'zingizlar. Qani, ichkariga kiring. Biroq sog'indim. Qani, sog'salomatmisan? Qani, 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 ichkariga kiringlar. Xo'sh, nima ishlar qiling? Ha endi. Qani? Qani kechi? Yarashdimi menga? Ha, yarashdi. Choyni akamlarga. Mayli qizim. Ey, keling. Dada Sadir akam keldi. Salom. Keling Sadir aka. Assalomu alaykum. Keling Sadir aka. Assalomu alaykum. Salom. Kimsiz? Yaxshi keldingizmi o'g'lim? A, kelib qoldingiz bizga. Ha, do'stingiz ham kelib qoldi. Qani, ichkariga kira oling. Mana endi to'y ustiga to'yda o'g'lim. Ha, yaxshi. Beisbol bilan shug'ullanyapmiz. Ha, ha, yaqinda yangi bitta sotib oldim. Aka Sadir akam keldi. Iye, Sadir keldimi? Iye, iye, iye. Iye, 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 iye. Ya, omonmisan, do'stim. Do'stimsan. Qadirdonim. Yaxshi keldingman. Rahmat. Sog'intirib yubordingmi, do'stim? Rahmat. Key, qani. Qani. Assalomu alaykum. To'g'ri ketgan. Salomat. Ha. Qani, qani. Allohu akbar. Xush kelibsiz. Omonmisan, do'stim? Qalay ofitser hayoti? Ha, menga o'zim ishim yoqadi. Sen eski kunlarlarini tashladingmi? Yo, senga ham eski ishing yoqadimi? Ha, endi.
Siz işiniz kançalı ciddi bulsa, abzike, ondan da ciddi rak, ortak ofitser. Abiz hatta, şagir çıkarışken bunu görgenmez. Sadar, sen beni en yakın dostum sana. Sen bilen biz yaşlıgımızdan tepişip yattı uyuyamız, doğru mu? Şimdi hizmette yürgenimde, sen torinde yakışıyaman yapılanın kopu işittin. Bu işini taşla. Şimdi... oturup hem çıktın. Kereyi bulsa, birçok ameliyatı. Kolmagen işin kalmadı. Dostlarımızı içi de hem, birinci ülengeni sen bugünsen. Bollarım var. Yine yetim kalmasın. Ey bala, oğuzunu karak yapar. Oğuzun var deyip, yapar oranıma. Sen ofitsersen. İnleme ofitserliğini kal. Menge akıl örgetme. Kendi yaşasını uzun yakışı bilemem. Endi aytdim ko'rinda. Ke, dostum, shunday yaxshi kunda kayfiyatimni buzma. Axir seni sog'inganman. Undan ko'ra, qitiq-qitiq qilmaymizmi? Aytgancha, Sardor. Men ham senga bir gapni aytib qo'yishim kerak. Xullas, dading, uking, singling. Siz yakın oğaynısınız. Bu yapta siz yetkizeyin deyip iltimas kılıçtı. Çoğlanmazsan yapır. Sen gene mi desem ikin? Neme yap? Yapır. Hullas. Oğlum. Hadır. Sadır Bey. Aşını süzüp koydum. Soğuk kalmasın oğlum. Men kareyle. Kolgan yapını dasturhanın üstüde yapacağımız. Bugün fakat... yaşı küllerden, yaşı geplerden geplerçemiz. Şunalli mi? Kursançlıyla. Hani tuylarcı tez. Barakerle. Kanı. Merhaba. Oluyla barakerle. Ha, sadır boy. Abba ofisere. Kanı yürüp olmasa. Ertege saat 10'da uzamızını uçuraşıp cahamızla görüşemiz. Sardar eke. Meni ham sizga bir sovg'am bor. Faqat ko'zingizni yumib turing, xo'pmi? Kim? Hazır. Assalamu alaikum. Ve aleyküm assalam. Aya, beni tanıdınız mı? Ha, oğlum. Ben Sardar Bey mi? Tanıdım oğlum. Ruhsarı yüda mı? Oğlum, kızım ötkenige 2 yıl buldu. Aya, hazırlaşıyorsun mu? Siz hem beni... otunu yengileme. Kayıtıp gelmek bana. İltimas kılam. Aya. Aya. Ne yap bu?
Ruxora! Ruxora! Sarvar Bey. Ruxora! Nega qaray? Ruxora! Ruxora men keldim. Qayerdasan? Shoshmang. Ruxora! Ruxora! Tushuntirib bering. Men o'zim kuzatganman kecha. Qanday bo'lishi mumkin? Nega tushunmaysiz? Axir bolam o'lganiga 2 yil bo'ldi. Bolamdan jiddo qilishdi. Qanaqa 2 yil? Kim o'ldirishadi? Kecha men Ruxsora bilan o'zim ko'rishganman-ku. Nimalar deyapsiz? Voy, bolamni o'ldirishdi. Jon bolam, o'tinaman, kelmang. Qaytib kelmang. Jon bolam. Jidolmayman. Meni yuragim o'tindi yangilamang. Keting. Keting. Sizsiz menga bu hayotda nima keragi bor? Jidolmayman. Jidolmayman. Bolagina. Men sizni taniyman. Siz Sardorbek Azimovsiz. Ruxsora Niyozovani do'stsiz. Shundaymi? Ha, to'g'ri. Orangizda qanday munosabatlar bo'lgan? Biz do'st edik. Biz bir-birimizni sevardik. Hech bir orangizda janjal bo'lganmi? Yoki birontasidan janjallashgani sizga aytganmi? Bunaqa janjal biz oramizda bo'lgan emas. Ayollar uzun quloq gaplashishga usta bo'lishadi. Sizga Ruxsora hech bir g'aroyib voqea haqida yoki bir g'ayrioddiy hodisa haqida gapirmaganmi? Yoki xatlarda yozmaganmi? Yo'q. Ruxsoraning bunaqa odati yo'q edi, prokuror. Bir narsaga tushunmayman. Bu qanday sodir bo'lishi mumkin, ha? 2 kun avval ko'rishgan bo'lsak, men xizmatdaligimda u menga xat yozardi. Men unga xat yozardim. Bizning aloqamiz uzilgan emas. Xullas, men xizmatdan qaytib keldim. Meni vokzalda kutib oldi. Biz restoranga bordik, u yerda o'tirdik. Men orada unga qo'shiq ham kuylab berdim. Xullas, etagiga shampan vinosi ham to'kilib ketdi. Keyin men xullas uni uyga kuzatdim. Ha, meni sovg'am bor edi, uni bo'yniga zanjir taqdim. Ertaga o'zimizni eski uchrashuv joyida ko'rishadigan bo'ldik. Keyin men chiqdim. Ruxsora kelmadi. Keyin men uni uyiga bordim. Ruxsoraning onasi chiqib, Ruxsorani hayotdan ko'z yumganiga 2 yil bo'lganligini aytdi. Qanaqa bo'lishi mumkin? Sardor Azimov, mabodo ichadigan odatingiz yo'qmi? Axir qizni o'lganiga 2 yil bo'ldi-ku. 2003 yil 23 sentyabr kuni soat 11 lar chamasida suv Parisk yo'ldan ayol kishining jasadi topilgan. Ekspertiza natijasi shuni ko'rsatyaptiki, Ruxsora Niyozovaga tegishli bo'lgan bu jasad. Agar ishonmasangiz, mana bunga tegishli dalillar bor. Yolg'on gapiryapsizlar. Yolg'on. Sardorbek Azimov, qizishmasdan o'tiring joyingizga. Nima qilsam ishonasizlar? Qanday gapirish kerak sizlarga? Joyingizga o'tirib oling. O'tiring. Axir unga tegishli faktlarimiz bor. Mana ko'rishingiz mumkin. Meni aqldan o'zgan deyapsizlarmi?
Nima desam ishon asizlar, ha? Prokuror qanday tushuntirsam asizlarga? Sizni aloqangiz haqida dalillaringiz bormi? Isbotlay olasizmi shuni? Mana, hozir. Mana. Mana Ruxsoraning xatlari. Ruxsora bularni o'z qo'llari bilan yozgan. Mana masalan, 2004-yil noyabrdagi xati. Mana ko'ringlar. Sardorbek, siz adashmayapsizmi? Siz shu qiz haqida gapiryapsizmi? Ha. Xuddi shu. Sardorbek, bu ishni oxiriga albatta yetamiz. Men sizga va'da beraman. Hozir siz olib kelgan dalillar ishni umuman boshqa yoqqa burib yubordi. Hozircha siz ketishingiz mumkin. Agar biror yangilik bo'lsa, men o'zim sizga telefon qilaman. Assalomu alaykum onajon. Assalomu alaykum. Siz prokuraturadamisiz? Bizni tanigandirsiz? Ha. Qizingizning ichida yangi faktlar paydo bo'lgandi. Shunga siz bilan gaplashib olishga keldik. Ichkariga kirib gaplashsak maylimi? Mayli. Axir bu qizimning xatlari-ku. Siz shunga aminmisiz? O'libman-mi adashib? Axir qizimning o'lganiga 2 yil bo'lgan bo'lsa, bu xatlar yo'q. Bo'lishi mumkin emas. Bizni ham xuddi shu savol qiynayapti. Rahola opa, qizingizning hayotida bir qandaydir g'ayritabiiy hodisa yuz bermaganmi? Bolalarim, men sizlarga bir voqeani gapirib bermoqchiman. Men Ruxsorani topib olgan kunim o'zi yo'q. Bir g'aroyib voqea yuz bergan edi. Ruxsora aslida meni qizim emas. Uni topib olganman. Aslida men befarzandman. Shu tufayli turmush o'rtog'imdan ham ajrashganman. Bir kuni kechasi bilan hech uxlay olmadim. To'y saharda uzoqdan
chaqaloqning ovozi eshitila boshladi. Men chaqaloq ovozi kelgan tomonga talpindim. Barklar bilan yozilgan 513 raqami bor edi. Alloh berdi. Bu yozuvni o'qib bo'lishim bilanoq yozuv olovga aylandi. Chaqaloqni bag'rimga bosgancha uyimga olib kirdim. Bir vaqt devordagi soat shunaqa qattiq qo'ng'iroq chaldiki, hayratdan qotib qoldim. Bir vaqt soatga qarasam 5:13. Odatda bu vaqtda soatlar qo'ng'iroq chalmaydi. To'xting, to'xting. Bu raqam menga juda ham tanish ko'rinyapti. Nima gap? Hozir qayerda edi? Ha, hozir. Ha, mana. Ruxsora aynan shu paytda 5:13 da vafot etgan. Mumkin emas. Aka, suv ichib oling. Rahmat, xoningga chiqur. Xo'p, bo'ladi. Sardor. Endi hammasidan o'zing xabar topsan shekilli. Senga qanday aytishni bilmayotgandik. Senga xat yozmoqchi ham bo'ldik. Lekin kelishingni kutdik. Bu yerda bezovta bo'lishingni xohlamadik. Lekin bir gapni aytib qo'yishim kerak. Ruxsora o'z ajari bilan o'lmagan. Uni o'ldirishgan. Sog'inib men ruxsoringni, yortolim oyga yalindim. Oy berdi jamolingni. Lekin sog'indim. Men bulutlarga talpindim. Sadi. Bulutlar sussiz qoldi jim. O'lmaganligi. İlacımız kanca dostum. Ölme kaldığı. Yalgan degen. Bardan bu dostum. Yalgan degen. Bu zinde okuyor. Dostum. Otur ki otur. Sadir sen, senci! Ükkan bola durup bir batat yoz değil mi? Nomar! Sen dostum edin, onda avar ol için gerek idi. Nime ki yalgızlamış diye onu? Ah! Sen o aynı mısın? Gel! Sözsüz kaldıcım Seni sorap aşkım kaftım sevgilim
Qulolmayapsan. Kepsilar, xush kepsilar. Xo'sh. Kimni ko'ramiz? Ukamiz ismi nima? Sardorbek. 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 Uka, siz orqali ekansiz. Sizda ilohiy xislat bor ekan. Sizlarning avlodingizlarda ham shunaqa xislatli parxon o'tgan ekan-a? Ha. Onamiz folbun o'tgan. Yaxshi, yaxshi. Keling uka. Qarshi bo'lmasangiz, bir xislatingizni sanab ko'ramiz. Mana shu rasmdagi ayol 3-4 yildan buyon homilador bo'lib homilasi turmasdan azob chekyapti. Keling, xislatingizni bir sinab ko'raylik. Mana shu rasmga qo'lingizni qo'yib, bir ko'rib beringchi. Thank you.
Sardor Bek, nimani ko'rdingiz? Sardor Bek. Sardor Bek. Sardor Bek. Sardor. Sardor. Aka, o'g'lingizning xislati nihoyatda kuchli. Men kirolmagan yerga u kirdi, ko'rdi. Tushunyapsizmi? Biron bir yangilik chiqib qolar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimiz. Biz prokuraturadamiz. Sizlarga bundan 4 kun avval shu qiz bilan bir yigit kelgan. Yaxshilab eslab ko'ring. To'xting. Ha, kelgan. Yuring, men sizga bir narsani ko'rsataman. Kiraolim. O'rtoq prokuror. Buni qarang. O'sha kuni bu yigit bilan qizim bor edi. Hozir yo'q. Ikkalasini birga tasvirga olganman. Bu bola qo'shiq aytgan, ikkovlari raqsga tushgan. Tushunmayapman. Mana qarang, qaytaring. Mana bu joyini qaytaring. Hozir. Bo'l, stop. Gap mundoq. Kasetangiz bizga berasiz. Xo'p bo'ladi. Mana marhab. Kasetangiz hozircha bizda qoladi. Xo'p, marhab. Da bo'lishingiz kerak emas u. Bolaginam. Men juda xafaman. Tushuntirib ro'y gapiring bu jon. Senda ham xuddi men kabi Alloh bergan xislat bor bolam. Voy. Voy bolaginam. Buni qaray. Singli ham xuddi onaginasini o'ziga. Boshinga qora bulut yaqinlashib kelmoqda. Oz kunda kalavani uchini topasam bolam. Aka, kim bilan gaplashdingiz? Gazetani ko'rib chiqdim. Xo'sh, nima deysiz? Qiziq. Shuncha yil ishlab bunday g'ayritabiiy hodisaga hech duch kelmagandim. Hozir nima qilishga boshim qotibdi. O'zingiz ustozimsiz. Maslahat bering. Nima qilaylik? Qizning qabrini ochishimiz kerak. Qabrini? Ha. Qanday bo'larkin? Boshqa ilojimiz qolmadi o'rtoq Sattor. Ish shuni taqozo qiladi. Keyin qizning oilasidagilarga ham xabar berib qo'yinglar.
Sardar aka meni yomoning. Salom. Nima? Salom. Qani? Aha. Sardar. Ha, shunday. Sardar. Ajoyib salom. Sardar aka qani? Ha, mana oy. Salom, salom. Qani? Ko'rishganlar. Qani chaqiringlar? Sardar aka, qani? Chaqiring. Hop, qani. Aha, hop. Qani, Sardar aka, yaxshiroq qoling. Yaxshiroq qolsin, Sardar. Sizga nima qildi? Mana senga. Voy! Assiz. Ha, Shodiyon Ismatullayeva? Qandaysiz? Ha, Bahodir aka. Ja xursand ko'rinasiz. Siz nafarni tanlashda adashmagan ko'rinasiz. Ha, biror marta meni biror ishni oxiriga yetkazmaganimni ko'rganmisiz? Yo eshitganmisiz? Biror yangilik topdingizmi? Yo'q. Dambadan topilgan Noman Qimarvozni ishi sizdami? Shu ish bilan Ruxsoraning o'limi o'rtasida bog'liqlik bor ko'rinyapti. Rostdanmi? Noman Qimarvozni jasadi suvga uloqtirilgan joyda ham Ruxsoraning jasadi ustida ham begona qon tomchilari topilgan. Ekskumatsiya paytida men qabristonda qon tomchilari topgandim. Ekspertiza shu qon tomchilari bitta odamga tegishliligini ko'rsatdi. Xotinni chash vaqti keldi, Shodiyona xonim. Aa, привет, Ana. Нормально, спасибо. Как там у тебя? Жив, здоров? Да, я сегодня же вылетаю. Да, где-то вечером встретимся. Какие проблемы там? Все там готово? Ну ладно, хо. Вечерком увидимся. Садр, я ошибся. Меня бьерда Тургана Макюра Хайрам болеет Гендерсон. А кем еще мигрит-то?
esingde bo'lsa, 3 yil oldin Nomon qizilning odamlari akamni o'ldirishib, jasadini mana shu ko'lga tashlab ketishgandi. Ha, esimda. Akam rahmatli meni yaxshi ko'rardi. Endi yaxshi ko'rmasin. Esingdami? Mana shu ko'lda yoshligimizda cho'milardik. Esimda. Mana endi vaqtlar o'tib, bu ko'l o'liklar ko'liga aylandi. Chekasanmi? Ha, mayli. Bilaman do'stim. Senga ham qiyin. Lekin nima bo'lsa ham o'zingni qo'lga ol. Bardam bo'l. Bilasanmi, Sadir? Men qotilni baribir topaman. O'rilgunimcha bo'lsa ham kurashaman. Baribir topaman. Mayli, do'stim. Men borishim kerak. Bugun Moskvaga uchishim kerak. Sen bilan bafurcha gaplashamiz. Borasan. Mayli, yaxshi bor. Mayli, do'stim. Omon bo'l. O'zingni qo'lga ol. Bardam bo'l, do'stim. Yaxshi borib kel, do'stim. Sadir aka, men biroz akam bilan qolmoqchiman, maylimi? Xo'p, yaxshi bo'lib keling. Ha, aka. Kiribsizmi? Ha, senmisan. Ko'l juda ham sokin, ha? Ha. Aka, bular ish bo'ldi. Qancha kuyunmayin, bari bunga yordam berolmaysiz. Yuring, yaxshisi uyga ketaylik. Yur, ketdik. Yuring. Sinimizi soğuyordu, ne? Ve öldürüşke başlıyor.
Akecan. Maraz, dedim amına yiğnes. Akır nesine şu niyetlerde katta kılıp bu ayağı yettirgen mi maraz? Kort, sor. Kısıklıyorum. Başına gel bir de. Ey Allah'ım. Berdan bo'ling Sardorbek. Berdan bo'ling. Ha, aytgandek. Sizga bir nima berishim kerak. Mana bu sizning xotiringiz. Shuni saqlab qo'ying. Xo'p, mayli. Omon bo'ling. Ustoz, ishni oxiriga yetkazdingiz. Barakalla. Bahodirjon, men sizni tabriklayman. Rahmat. Bu ishlarni oxiriga yetishingizga ishonganmiz. Rahmat. Sizdek shogirdlarim borligidan faxrlanaman. Lekin bu yerda boshqa ishlar bo'lyapti. Bu ishlarni boshda sadr turibdi. Bu ilon doim suvdan quruq chiqadi. Shuning uchun ham sadrni ko'zdan qochirmang. Huh, we are going to take these.